Yo, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Crocs Play. Bugun biz Asmer Tower'da ikkinchi qismini ham o'tamiz ikkinchi vlogdan. Bu yerda bizga yana mana buni berar ekan. Ikkinchida-yu bugun kirishimga, ikkinchi kuni-yu, ikkinchi emas, даже 3-chi kuni. To'g'ri, yo, men ovozimni balandlashtirish esimdan chiqib qolibdi. Shuning uchun aybga berilmaysizlar. Ovozimni baland qilib qo'yamiz-da, ketdik endi. Yo, eshityapsizlarmi? Bu вообще bu. Yo, bu olim asalli olami faqat. Faqat asal bormi bu yerda? Asal emas ekan. Lekin mana bu ovoz vashi yoqdi. Fo, zo'r ekan ovozi. Asalli olam ekan bu. Yo. Eshityapsizlarmi ovozda asal olim? Mana buni qaranglar. Birinchi olamdagidan ancha yaxshi ekan ovozlar. Mana buni ovozini ham eshitib ko'ramiz. Zo'r ekan ovozlar. O'tgan videoda bor deylashyapsan. Menga masalan asal juda ham yoqadi. Sizlarga kommentariyada yozib ketinglar. Yo. Treyler nasıl o'ynagan ekan videoda. Yaxshi. Sekin yuraman. Yo. Tarqaldi. Xo'sh. Rostdan ham non singanga, bu hangi singanga o'xshaydi. Qanaqadir ovoz eshitiladi uni ham. Bu ha bo'ldi. Ovoz menga yoqmagan o'tgan safar. Endi yoqdi. Qanaqadir boshqacha. Boshqacha ovoz ekan. Men o'tgan safar yaxshi eshita olmagan ekanman. Qani? Bu nima bu? Bu sovun. Sovun asalga nima aloqasi bor? Yaxshi. Da asalli ekan bu dunyo. Полностью asal ekan bu yerda. Qani? Foy, ovozini qaranglar. Kök. Bu yerda ham asalli bo'lsa shubha qilmasdim. Yo'q, asalli emas ekan. To'g'rimi? To'g'ri. Yo'q, asalli ekan baribir. Buni ovozi umuman yoqmayapti, qanaqadir g'alati. Aytganimdek bu hayt emas. To'xtanglar. Boshqa tinchliklar. Qanaqadir ovozsiz u. Nima o'zi? Nima? Yaxshi, lekin sal bir g'alatiroq ovoz, past ham. Xo'sh, qana. Yaxshi. Endi siz bu yerda biror marta o'lganim ham yo'q. Tushib ketganim yo'q, to'g'ri. Nima? Qanaqadir boshqacha ovoz. Do'stlar, qanaqadir boshqacha ovoz davomli. Yaxshi, ko'k. Men asal bilan boshqa pastga ovoz. Shuni ovoz o'zi kirgan ekan. Yaxshi. Bu marmelad. Bilgan bo'lsanglar. Mana 1 metr tushib ketdim. Yaxshi. Qanaqa bo'ldimi? Qanday? Opet. Shuni ovozi ham yoqdi.
Soğuk. Soğuk. Oğuz cüzdeyim yok yaptı. Ya bunu yemez. Yaxşı, zor ovozlar. Yo'q. Zo'r ovozlar. Mana shu ikkinchi o'rin juda ham yoqayapti. Birinchisiga qaraganda, sababi birinchisi sal boshqacharoq edi. Menga o'zimdan shu qirsillaydigan narsalar yoqadi. Hali. Zo'r davra. Ovoz yoqadi to'g'ri. 2 marta oldim. Mana. Yaxshi. Hoş. Slime. Yes, fant. Slime. Mana bundan xunaqa ovoz chiqadi. O'tdi shekilli. Yo'q, boshqacha ekan. Zo'r ovoz lekin. Menga yoqdi. Xo'sh. Siyoh rang bir baloq slime. Honey. Voy. O'lib qoldim. Yaxshi, o'tib olaman. O'tdim. Ajoyib. Chotki. Ovozlarga gap yo'q. Yo'q, usab qoldi. Tuzoqlarga o'tsa bor ekan. Bu yerdan o'tamiz. Bu nima bu? Zefir. Yaxshi, ovoz. Zo'r emas, mana bularga o'xshab zo'r emas, yaxshi. Voy, u qaraylar. Aytgancha do'stlar, meni nikimni bilsanglar kerak, Crossplay, shunchaki Crossplay. Menga durust şeyler birgalikda maza qilib o'ynaymiz va men Uzbekistonda VIP sotib oldim. 99 Robux ya da shunday. Kechalar maza qilib o'ynaymiz. Yaxshi. İyi. İçeri girip aldım. Öldüm asus. Ölmedim. Yok, bu Thanos bulmuş ekan bir. Ha, mana bu yerni bosmayapman. Ha, bo'ldi shuni. Aytdim, bosmadim. Nimaga u o'tirishgan? Bunaqa emasmi? Xo'sh. Pastga tushganda o'tamiz ekan. Pastga tushmasdan o'tdik. Bo'lmaydi ekan, yig'ilib ekan. Xo'sh, bundan o'tib olamiz. Yoqtirmagan ovoz. Umuman. Sovun. Tezda o'tib ketaman. Hammasini ovozini eshitdik chunki.
ko'kdan qarashmiz. Xo'sh, yana mana shu dumplings. Nega men gapirmay o'tyapman ko'p qismidan? Sababi sizlar yaxshilab eshitishingiz uchun. Meni gapim orasida biror narsani eshitmay qolsangiz, men eng zo'r ovozlarda gapirmayapman. Ana uni yana bosmadimmi men? Nima yo'layapman? Tegmayapman-ku. Nimaga? Imini o'tib bo'lganimdan keyin o'layapti. Ishim ko'rmayapti yoki tegmayapman men. Agar yana bo'lsa, bo'lmadi, yaxshi. Men mana buni bosmasam o'tib ketganmidim yoki bu yerga kelmaganmidim. Kommentariyga yozib qoldilar. Kelganim ekan. Yaxshi. Nima bu? Yangi dunyo ochildi, deyapti men uchun. O'tasanmi, deyapti. Mana bu yerdan o'tishimiz kerak lekin. Yangi dunyoga anaqa treyler ekan mana shu. Spoiler. Chotki. Demak, yangi olam shokoladli bo'ladi. Shokolad hidi ham kelib ketyapti даже. O'xshaydimi shokolad ovoziga? Men o'xshatdim. Sizlarchi kommentariyga yozib qoldinglar. Juda ham zo'r ovoz. 3-dunyo shokoladli ekan. Bo'ldi. Men bildim. 3-dunyoga ham o'tib oldik. Lekin bu endi keyingi qismda bo'ladi. Video shundan iborat edi. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni va kommentlariga nigingizni yozib qoldirishni unutmang. Sizga друзья tashlayman, o'zim tashlayman ham. Xullas, keyingi videolarda shuni keyingi qismini ham olaman.